Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bugun biz yana poytaxtimiz bo'ylab ijodiy safardamiz. Navbatdagi manzilimiz Toshkent shahridagi Akfa universiteti. Va hozir oldimda Akfa universiteti rektori Behzod Jalilov turibdilar. Behzod aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Behzod aka, qisqa savol bilan kirish qismi qilamiz. Ayting-chi, Akfa universiteti boshqa mahalliy universitetlardan nimasi bilan farq qiladi? Savolingiz uchun rahmat kattakon. Endi haqiqiy tomoni shundaki, biz birinchilardan xususiy universitet bo'lib O'zbekistonda tashkil topdik. Va jamoa sifatida aytishim mumkin, umuman universitet tarafdan bizdagi o'xshagan xususiy universitetlar sonini ko'payishini xohlaymiz. Qachonki sonlari ko'paydigan bo'lsa, joyda raqobat bo'ladi, raqobat bo'lgan joyda sifat bo'ladi. Bizda ham yaxshi. Keling, universitet bilan tanishsak. Right Uzbekistan jamoasi tibbiyot va boshqa qator sohalarda malakali kadrlarni tayyorlash bo'yicha ulkan marralarni maqsad qilib qo'ygan Toshkentdagi Akfa universitetiga tashrif buyurdi. Eslatib o'tamizki, Toshkentdagi Akfa universiteti O'zbekistondagi birinchi tibbiyot sohasidagi oliy ta'lim muassasasidir. Bugun Bright Uzbekistan jamoasi sizni ushbu innovatsion universitet bilan tanishtiradi. Tashrifimiz davomida biz universitet rektori Behzod Jalilov bilan suhbat qilishni rejalashtirdik. Maqsad Akfa universiteti hamda Bright Uzbekistan xalqaro loyihasi o'rtasida hamkorlik rishtalarini o'rnatish. Biz Qirim prezidentimizni yangi O'zbekiston loyihalariga ko'ra yangi bir loyiha boshlaganmiz. Zamonaviy jurnallarni o'zimiz O'zbekistonda ta'sis qildik. O'zbekistonni eksport, import va investitsion muhitini, uning jozibadorligini ko'rsatib berishni niyat qilgan holda Bright Uzbekistan degan jurnal ta'sis qilganmiz. Bizni kuzatishda davom eting. Bright Uzbekistan jamoasi siz uchun eng qiziqarli loyihalarni tayyorlashda davom etadi.